Hop, keyingi navbatdagi savolimiz, hop, SMM sohasini bitirib oyiga 1000 dollar pul topishim mumkinmi degan savol kelgan ekan. Hop, SMM sohasini bitirgandan keyin biror bir kompaniyaga ishga kirmoqchi bo'lsa, u odamga reski mana senga 1000 dollar deb ish taklif qilishmaydi. Avval tajriba kerak bo'ladi. Tajriba qanaqa orttiriladi? Tajriba yillar-yillar amaliyotlar qilish, xatolar qilish orqali tajribalar orttirib boriladi. Xo'p, SMM kursini bitirdik. Biror bir kompaniyaga ishga kirmoqchimiz. Ana shu kompaniyaga ishga kirmoqchimiz, borib menga 1000 dollar berasizlarmi desak, sizni ishga olmaydi. Bu holatda nima bo'ladi? Bu holatda siz kompaniyaga borasiz, men ishga kirmoqchiman deysiz. Xo'p, qo'lingdan nima keladi? Mana, eng asosiy so'raladigan narsa, birinchi qo'lingdan nima keladi? Va sen bizani kompaniyani rivojlantirish uchun nima qilib bera olasan? Mana shu savol beriladi. Xo'p, o'zingizni takliflaringizni, o'zingizni ideyalaringizni berasiz va ana shu ideyalar ostida siz bir oy ishlashni boshlaysiz. Bir oyda sizga misol uchun minimum oylik 150 dollar, 250 dollar oylik taklif qilinadi. Ana shu oylik natijasida siz o'zingizni ko'rsatib, yaxshi natijalarga ko'rsatib bera oladigan bo'lsangiz, sekin-sekin oy-oy narxlar, ya'ni oylik oshib boradi. Qaramizki, 1 yil o'tar, o'tmas mana shu ko'zlagan maqsadimizga erishamiz. Lekin kursni bitirishimiz bilan hech qachon hech kim 1000 dollar mansanga degan oylik taklif qilmaydi. Bu noto'g'ri fikrlash bo'ladi.